Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari, hurmatli obunachilar. Sizlar bilan yana har doimgidek YouTube'dagi Sardorbek o'z kanali. Do'stlar, anchadan beri YouTube kanalimga videorolik joylay olmadim. Sababi anchagina ortiqcha ishlar ko'payib ketdi. Bugundan mana bugun sanamiz 14-oktyabr haftaning chorshanba kuni do'stlar. Sizga ajoyib narx-navolarni tanishtirishda davom etamiz. Bizni qo'llab-quvvatlash uchun har doimgidek like va kommentariyani ayamang do'stlar. Bugün Qashqadaryo viloyatidan sotiladigan KAMAZ pultopar texnikalarining narx-navolarini sizlarga ko'rsatishga harakat qilamiz. KAMAZning hamma turidan bor, yangi remont bo'lib, pul topishga tayyorlari ham bor. Ko'plar so'ragan o'sha remont talab, eski ancha yillardan beri minilmayotganlari ham bor. Biz hammasini sizlarga ko'rsatamiz. Faqatgina like va kommentariyani ayamasangiz bas do'stlar. Do'stlar, ko'p gapirib vaqtingizni olish niyatim yo'q. Qashqadaryo viloyatidan sotiladigan KAMAZ pul topar texnikalar narxlarini ko'rishingiz mumkin. Qani like ni bosamiz, videoni ko'ramiz. Birdoniga like ni bosib, bitta kommentariy yozib qo'ygan hamma kanalimizga obuna sizga alohida rahmatni aytib, birinchi sotiladigan KAMAZ bilan tanishtirib o'taman. KAMAZ 5511 markali texnika, ishlab chiqarilgan yili 1986-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Hozirda Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumanida samosval deyilibdi. Holati idealni darajada, texnikaga o'zingiz ko'rib baho berishingiz mumkin. Hamma bolalarning holati a'lo darajada, bizga hali ancha xizmat qilib beradi do'stlar. Ushbu texnikaning narxi egalar tomonidan 103 million so'm deb aytilmoqda. Albatta kami bor, yana kelishtirib o'tib beriladi. Realni olmoqchi bo'ladigan xaridorlar bo'lsa, marhamat ekranda nomerlarni qoldiramiz. Hoziroq qo'ng'iroq qiling, savdolashingizni sotib oling. Marhamat do'stlar. Davom etamiz. Navbatdagi sotiladigan KAMAZ ishlab chiqarilgan yili 1987-yilda ishlab chiqarilgan ekan ushbu texnika. Hozirda Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumanida ekan. Bu ham samosval ekan. Surochni sotiladi, pul zarurligi uchun sotilmoqda deyilibdi. İşlab turgan texnika, faqatgina olib haydash kerak do'stlar. Holatini o'zingiz ko'rishingiz mumkin, baho berishingiz mumkin. Bolalarning holati o'rta hol desa bo'ladi, lekin bizga hali ancha xizmat qiladi. Ushbu texnikaning narxi egalar tomonidan 130 million so'm deb aytilmoqda. Albatta do'stlar, bu bozor hech kim aytgan narxga sotmaydi. Bemalol kelishtirib sotib olishingiz mumkin. Realni oladigan xaridorlar bo'lsa, marhamat ekranda telefon raqamlarini qoldiramiz. Hoziroq qo'ng'iroq qiling, savdolashingizni sotib oling. Davom etamiz do'stlar, birdaniga like ni bosishni unutmang. Navbatdagi sotiladigan KAMAZ ishlab chiqarilgan yili 1986-yilda ishlab chiqarilgan ekan ushbu texnika. Hozirda G'uzor tumanida bordli deyilibdi. Holatini o'zingiz ko'rib texnikaga baho berishingiz mumkin. Sasaynasi yaxshi, yurib turibdi. Olib haydash kerak. Narxi egalari tomonidan 124 million so'm deb aytilmoqda. Albatta, yana kelishtirib savdo qilib ko'rishingiz mumkin. Realni oladigan xaridorlar bo'lsa, marhamat ekranizdagi nomerlarga bog'laning, savdo qilishing, sotib oling. Navbatdagi sotiladigan KAMAZ ishlab chiqarilgan yili 1991-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Hozirda Koson tumanida bu samosval ekan. Holatini o'zingiz ko'rib texnikaga baho berishingiz mumkin. Ishlab turgan texnika, faqatgina olib haydash kerak do'stlar. Sostenasi yaxshi, balonlarning holati anchagina yaxshi, bizga hali ancha xizmat qiladi. Ushbu texnikaning narxi egalari tomonidan 103 million so'm deb aytilmoqda. Albatta, yana kami bor o'tib beriladi narxidan, kelishsa bo'ladi. Realni oladigan xaridorlar bo'lsa, marhamat ekranizdagi nomerlarga bog'laning, hoziroq savdolashing, sotib oling. Marhamat do'stlar. Davom etamiz do'stlar, navbatdagi sotiladigan KAMAZ ishlab chiqarilgan yili 1981-yilda ishlab chiqarilgan ekan ushbu texnika. Hozirda G'uzor tumanida. Bu ham samosval deyilibdi. Surochni sotiladi, pul zarurligi uchun sotilmoqda do'stlar. Ishlab turgan texnika, faqatgina olib haydash kerak. Holatini o'zingiz ko'rib baho berishingiz mumkin. Sostenasi yaxshi, balonlarning holati ham anchagina yaxshi. Xullas, bizga hali ancha xizmat qiladi texnika. Narxi egalari tomonidan 124 million so'm deb aytilmoqda. Yana kami bor, o'tib beriladi. Realni oladigan xaridorlar bo'lsa, marhamat ekranizdagi nomerlarga bog'laning, savdolashingizni sotib oling.
Davom etamiz. Navbatdagi sotiladigan KAMAZ ishlab chiqarilgan yili 1989-yilda ishlab chiqarilgan ekan bu texnika. Hozirda Shahrisabz tumanida samosval holatda. Xo'p, umuman ortiqcha xarajati yo'q debdi. Faqatgina olib haydash kerak. Narxi egalari tomonidan 113 million so'm deb aytilmoqda. Albatta, kami bor, narxidan muammo bo'lmaydi. Kelishsa bo'ladi. Shunday yozilgan ekan do'stlar. Ekraningizda telefon raqamlarini qoldiraman. Realni oladigan xaridorlar bo'lsa, bog'lamasiz, savdolashib sotib olishingiz mumkin. Marhamat. Davom etamiz. Navbatdagi sotiladigan KAMAZ yuk mashinasi ishlab chiqarilgan yili 1996-yilda ishlab chiqarilgan ekan ushbu texnika hozirda Shahrisabz tumanida bortli yurib turgan texnika faqatgina olib haydashingiz kerak bo'ladi do'stlar. Narxi egalari tomonidan 124 million so'm deb aytilmoqda. Ushbu texnikani holatiga o'zingiz ham ko'rib baho berishingiz mumkin. Sostenasi anchagina yaxshi. Albatta narxidan kami bor, kelishsa bo'ladi. Marhamat do'stlar, realni oladigan xaridorlar bo'lsa ekranda nomerlarni qoldiraman. Bog'laning, savdolashing, sotib oling. Davom etamiz do'stlar. Navbatdagi sotiladigan KAMAZ texnikasi 1982-yilda ishlab chiqarilgan ekan ushbu texnika hozirda Kitob tumanida bortli holatni o'zingiz ko'rishlaringiz mumkin. O'sha temir metallar qo'yilgan. Faqatgina olib haydash kerak. Ajoyib pul topar texnika. Narxi egalari tomonidan 144 million so'm deb aytilmoqda. Albatta, realni oladigan xaridorlar bo'lsa, yana narxidan kami bor o'tib beriladi. Marhamat, realni olmoqchi bo'lganlar bo'lsa, ekranda telefon raqamimni qoldiraman. Egalari bilan bog'laning, savdolashing, sotib oling. Marhamat. Davom etamiz do'stlar, bizni like va kommentariya bilan qo'llab-quvvatlashni unutmang. Navbatdagi sotiladigan KAMAZ ishlab chiqarilgan yili 1991-yilda ishlab chiqarilgan ekan ushbu texnika hozirda O'zor tumanida bortli KAMAZ o'sha mana shu siz ko'rib turgan pretsepi bilan birgalikda qo'shib sotiladi. Holatni o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Texnikaning holati idealning sostenada. Narxi 196 million so'm deb aytilmoqda. Albatta, realni oladigan xaridorlar bo'lsa yana kami bor o'tib beriladi. Marhamat, qiziqadiganlar bo'lsa ekranizdagi nomerlarga bog'laning, savdolashing, sotib oling. Navbatdagi sotiladigan ajoyib KAMAZ yili 2004-yilda ishlab chiqarilgan ekan, hozirda Yakkabog' tumanida samosval KAMAZ 6520 markali texnika срочно sotiladi. Yaqindagina motor qilib chiqilgan. Xarajati yo'q, xullas do'stlar. Narxi kelishamiz deyilibdi, albatta. Ekranda nomerlarni qoldiramiz. Realni oladiganlar bo'lsa, bemalol savdolashib sotib olishingiz mumkin. Marhamat.